Биё, ки хонаи ман пойгоҳи ғам шудааст. Биё, ки чеҳраи ман ҷойгоҳи ғам шудааст. Биё, ки дасти ғами синасӯзро сӯзем. Биё, ки роҳи дилам нимароҳи ғам шудааст. Барои гирьяҳои ман хандаҳои ту кофист. Нигар, нигар, ки дар кунҷи қалби ман ҷои ту холист. Магар садои дили хастаи ман намерасад дар ту, ки ҳар нафас дар димоғ бӯи атри ту дорам? Биёву, биёву ба дарди дили хастаам бирас. Охир ман аз тамоми вуҷуд ёди рӯи ту дорам. Mana xurmo daraxtidan свежий xurmo. Biz hozir Uhud tog'iga keldik. Bu yerda Uhud jangida 70 ta sahobalar vafot etgan joy. Sahobalar roziyallohu anhu. O'sha mashhur Uhud tog'iga keldik. Allohga shukr. Shu yerlarga nasib qildi Allohim kelishni. Assalomu alaykum, aziz Yo'ldan samolyotga chiqishi davom etmoqda. Продолжается посадка в самолет пассажиров рейса 203 авиакомпании Uzbekistan Airways. Alloh. Yaxshi o'tiringlar, yaxshi bizni qandaylar. Yaxshi qiz bola. Конечно, обязательно. Mimi, buviga xayr qil. Bolam yaxshi o'tir. Milana, buvisini kuzatgani chiqdi aeroportga. Yaxshi o'tib bo'pti bolam. Bolamga yaxshi qaragin. Ma'murjon Xolmedov ertalab salomlarini yo'llab qo'yarkan siz yoqqa borganda. O'zim o'rganib qizim. Xayr, xayr. Qani gulni?